67 mingga mana shunaqangi sensorni nima deyapti gapirish mumkin emas. Men shuni birinchi marta ko'ryapman. Men sizlarga uy taklif qilganimda srochini mana shu uyga like bosinglar, kommentariyaga do'stlaringizni belgilanglar va yaqinlaringizga mana shu videoni jo'natinglar. Xudo xohlasa, mana shu uyni agar yaqinlaringiz olsa, mana shu yerga kelib o'tirib, choy ichib, chaqchaq qilishga nima yetadi? Novostroyka 8 qavatli binoni 4-qavatda joylashgan. Devorlari qimmat remont atachentoq qilingan. Kattalar uchun yotoqxonani ko'rsataman. Kattalar uchun yotoqxona gap bo'lishi mumkin emas. Juda ham katta. Eng qizig'i Novostroyka bez glukhoy. Mana shu 9 palli divan, ortopedический matras, trezasi bor, parda, gilam, garderob, shkaf, hamma sharoit bor. Mana shu videoga Hoji aka yana like bosmadingizlar. Shuncha qarab turasiz, baribir bosmaysiz. Hammalaringizga gapni to'g'risi mana shunaqangi 2026-yilga mana shunaqangi uylarga yashash nasib qilsin. To'g'risi meni o'zim ham havas qilganman. Allohga behisob alhamdulillah. Mana shunaqangi uylarga o'zim ham nasib qilgan menga. Sizlar ham mana shu kommentariyaga agar amin deb ketsalaringiz, inshaalloh sizga ham 2026-yil yilning oxirida sizga mana shunaqangi uylar nasib qiladi. Bu kattagina zal, har bitta xonasiga trezasi bor va eng qizig'i menga yoqqan tarafi bu xonani razdельный sanuzeli bo'ladi. Mana bu alohida unitaz rakveni bo'ladi. Mana bunisi esa vanna rakveni, krivish mashinasi, sensorni oynalik va shu dahshat qilgan. Tashqari taraf eshikdan kiraverish, termozona, garderob, shkaf, maza qilgan joyim mana shu. O'chdimi? Buni qarang. Mashalloh. 66 kvadrat, narxi esa 67 ming. Srochniy pastdagi nomerlarga aloqa chiqing.